Next 2 so'ragan obunachilarimiz uchun mana navbatdagi avtomobilimiz 15 ga 16 1.6li motorda turibdi o'rtoq. Mana. Polni hamma joy orqalab bo'ylab qoraytirib qo'yilgan. Mana bu yil 2014 1.6li motor. Mashina tumanli faralari bor. Assalomu alaykum, Jahongir Uz kanalining hurmatli obunachilari hamda aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Sizlardan kamina Jahongir. Do'stlar, bugun haftaning yakshanba kuni 27 iyun Qarshi mashina bozoridan yangi narxlar bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Qarshi mashina bozorining egalari ruxsat bergan mashinalarni hammasini tushirib qo'yganmiz. Kanalda yangi bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Videolarga like bosib bizni qo'llab turish eslaringizdan chiqmasin. Obuna bo'lish uchun ekran pastida qizil podpisatsiya tugmachasi bor. O'ng tomonda shuni bir marta bosib qo'ysangiz, kanalga obuna bo'lasiz. Demak, biz videoni boshladik, qani ketdik. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Next 2 avtomobil. Yili 2014, 1.6li motor. Mashina tumanli faralari bor. Kraska qanaqa bu? Kraskasi. Toza, 100%. Top toza mana buvani mashinasi. Hatto bufergacha. Bufergacha radno. Berkalar 2014, 1.6li motor, konditsioner, gidravlika, metan. Mana shu joylarni ko'rsating deb aytdi kommentariyada ko'rsatib ketaveramiz top toza qilib. Qancha yurdi? 125 ming. Ochilganmi yo'qmi? Yo'q. Ochilmagan-a? Halol 125 ming yurgan. To'rt teshik siklap adam elektronika super salon. Polik yo'q, rezinlar tashlab qo'yilgan, sidinalar salafanda. Fleshga ketadi avto sistemasiga. O'tiring. Temir metal taglari. Zapaska balonlari ham yangi turibdi. Buni narxini ham shunga yarasha aytsa kerak hozir. Nech pul so'rayapsiz bu mashinaga? 72 bo'larichi. Kelishtirib aytavering. Bular 70. 70 ha? Bozor qancha qildi? Bozor 66, 67 gacha. Varan bar deb qanday qilamiz? Naqdmi? Naqdiga. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 473. 1510. Bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Qayerdagi aka? Bu Qarshi shaharda o'ziniki. Next 2 so'ragan obunachilarimiz uchun mana navbatdagi avtomobilimiz 15 ga 16 1.6li motorda turibdi o'rtoqlar. Balonlari yangi bosilgan, 4 ta bosilgan. Kraska qanaqaga? Bufergacha radno, toza. Tumanli faralari bor mashinada. Motor qismini ko'rsatib ketaylik. 2015 berkalari 1.6li motorda. Konditsioner, gidravlika. Qancha yurdi aka? 60 ming yurgani. Toza benzin ekan. Halol yurgani. Mana shunaqa mashinada so'raveramiz obunachilarimiz tozasida. Polik yo'q, rezinlar tashalgan, sidinalar salafanda turibdi. Pultlari bor ekan. Malibu richak, fleshga ketadi avto sistemasiga. Yurgani 60 ming. Любой ustiga tekshirtirib ko'rib olishlaringiz mumkin ekan. Xohlagan. Tushmagan-a bu zapaskada. Toza taglari ham. Qancha so'rayapsiz aka mashinaga? 75. Bozor qancha qildi aka? 72 chiqdimi? 67 berilmagan. Xudo xolasa biron so'm qo'ysa ketadi shunga. 67 ni tepasi ketadi. Variant bor kerak aka? Naqd pulga telefon nomeringiz 99lik 671 661 0555 telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. 2016 o'rtoqlar Next 2 avtomobil
Yili 2016. Oq rangda turibdi ko'rib turganlaringizdek. Mashinada tumanli faralar yo'q. Batafsil ma'lumot olamiz. Hozir egasini olib borib, ungacha motor qismini ko'rsatib ketaylik. 1.6li motorda metan o'rnatilgan, bez konditsioner gidravlik. Super bez konditsioner deyiladi. Aka, kraska qanaqa mashinga? Top toza, bir tomchi yo'q. Kraska top toza. Balonlar yangi turibdi, kalpaklar taqib qo'yilgan. Anaroda bittasi qo'shib qo'yib yubordim. O'chiramiz ovozni. O'ynashtiradiganlar ruchnoy. Polik yo'q, rezina tashlangan sedanda salafanda. Fleshga ketadi audio sistemasi. Qancha yurdagi? 62000. 62000 yurgan. O'zining halol. Halol yurgan, ha? Ha, bu tarafdan hamma joyini ochib tashlabsiz-a? Ha. Tekshirib ko'rib olaverar kim olsa ham. Taglari ham toza. Bitta mana shu joyga gul ochgan joyi bor ekan hozirroq. Qancha so'rayapsiz aka mashinaga? 70 so'raymiz, ketishamiz. 70 kami bor-a? Bozorchi aka? Bozor 64 ga bermadingiz-a? O'tsa ketar xudo xolasa. 65 lar ketadi. 65 dan ham sal teparoq. Telefon nomeringiz aka? 97556. 97556. 0055. Baran barter qanday? Yo'q, naqdiga. Shahardikimi aka? Shahar mashinasi telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. 2014 ga 2015 o'rtoqlar Nexa 2. Bir ko'raylik qani, kraska qanaqa o'z tozami? Bir tomchi kraska yo'q, top toza. Tumanli faralar yo'q mashinaga. Prostoy-a bu? Prostoy rul gidravlika faqat. 1.6li motorda bez konditsioner, benzin ekan-a? Ekonomizer rul gidravlika. Qancha yurdi aka? 77000-a yurgan. Salon ichi xolalar, prostoy bu. Polik yo'q, rezina tashlangan, sedana salfanda bar, mali burchak, fleshga ketadi avto sistemasiga. Ochiqga aytmoqchina. Chi olas? Zapasga tushmagan. Pachka, pachka zapaskalari. Qancha so'rayapsiz aka mashinaga? 68 kami bor dangaliga. Bozorga hech pulga bermadilar. Bilmayman bu qani bir aka bor. Aka bozor hech pul so'rayapman mashinani. 60 bermadilaringiz-a? O'tsa xudo xolasa ketar. Varan barter. Naqdiga telefon nomeringiz 93905 93905 0284 0284. Shahardikimi aka? Top. Kitob tumanining mashinasi, savdolashib olishlaringiz mumkin. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexa 2 avtomobil o'rtoqlar, yili 2016, 1.6li motorda turibdi. Mashinada tumanli faralari bor. Kraskalar top toza aka. Umuman kraskasi yo'q, top toza mashina. Motor qismi 1.6li motorda 4-chi paketlangan metanlar tayyor, konditsioner, gidravlikalar bor. Yurgan qancha bo'ldi aka? 60? 61. Kalpaklar ham taqib qo'yilgan. Navroti bor ekan o'ziga yarasha. Super salon. Polik yo'q, rezina tashlangan, sedan ham salafanda bar. Fleshga ketadi o'z sistemasiga. Mijigar. Shunga qilingan. Mana. Polni hamma joy orqa laboylar qoraytirib qo'yilgan. Tayyor mashina ekan. Mana taglari ham shunga qilingan. Zapaskalar yangi turibdi. 100 talim aka bu?
100 TL. 4-cü paketlərin arasımız. Qança soruyorsun aka maşını? Qança? 78. 78 milyon kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor 73. 73 bermadingiz a? 75 keta. Xudo xolasa. Variant barter? Yo'q a. Telefon nomeringiz? 91. 91lik? 957. 00. 02. 02. Mana shu nomerlarga telefon qilib, savdolashib olishlaringiz mumkin o'rtoqlar.